Aka, assalomu alaykum. Bir minutga vaqtingizni olaman, maylimi? Instagram bormi? Instagramga kiring, Rosh Keramikaga obuna bo'lib, videolarga layk bosgan bo'lsangiz, 100 dollar yutib olasiz, aka. Реально. Bitta kiring. Ko'rganman. Kiring, aka. Ko'rganmisiz bizni? Taniysizmi? Ha, gap yo'q. Qayerdamiz, aka? Hozir olti. Oltiariqdamiz. Qani sizlar, oltiariqliklar? Hozir akani ko'ramiz. Rosh Keramika. Ko'p ko'rganman, bosmaganman. Bosish kerak edi, aka. Men aytaman-u har safar. Layklar bosinglar, obuna bo'lib turinglar deb. Kutuvdingizmi, aka? Qachondir chiqib qoladi yo'limdan deb. Gap yo'q. Kiring. Voy, obuna bo'lib qo'ying, aka, obuna bo'ling. Qarang. 1 dan 30 gacha. Oldin 50 gacha deyardik. Hozir endi video cho'zilib ketmasligi uchun, tomoshabinlar zerikmasligi uchun 1 dan 30 gacha xohlagan soningizni ayting. Qaysi tarafidan desangiz sanaysiz. Necha? 9 a? Xohlagan tarafingizdan sanang. Sanavering, qo'lga olib. Hozir ko'ramiz, ko'ramiz. Qani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50 ming, aka. Oling, oling, aka, o'zingizniki. Qalay, nima deysiz, aka? Rost ekanmi? Rost ekan, bosishlaring. Siz ham kutmadingiz a? Oy, mani kutmayotganlar, obuna bo'lib qo'yinglar, mana akamiz hozir 200 ming, 10 deganingiz 200 ming olardingiz, to'g'rimi? Obuna bo'lishsin, Oltiariq ahliga nima deysiz? Obuna bo'linglar. Sog' bo'linglar, rahmat.